So'nggi 2 yil ichida O'zbekistonga kiritilgan Germaniya investitsiyalarining umumiy hajmi qariyb 2 milliard yevroni tashkil etdi. Uning sarmoyasi bilan bugungi kunda mamlakatimizda 219 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Muxtasar aytganda, o'zaro hamkorlik yildan yilga mustahkamlanib, kengayib boryapti. Aloqalarni yanada rivojlantirish maqsadida esa joriy yilning 14-sentyabr kuni Toshkent shahrida O'zbekistonda Germaniya iqtisodiyoti kuniga bag'ishlab ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy hamda sanoat kooperatsiyasini rivojlantirishga doir bir qator tadbirlar bo'lib o'tdi. Konferensiyada Germaniya va O'zbekiston biznes hamjamiyatining 300dan ortiq vakillari, investorlar, shuningdek O'zbekiston vazirliklari va idoralari rahbarlari hamda mutaxassislari ishtirok etdi. I'm very glad that I am once again in Uzbekistan. Yurtingizda xorijiy sarmoyadorlarga yaratilgan keng imkoniyatlar bois biz sizlar bilan ishlash uchun kelyapmiz. Katta muammolarimiz yo'q. Har bir davlatda bo'lgani kabi ruxsatnomalar olishda biroz vaqt talab etiladi. O'zbekistondagi yangi loyiham haqida gapirib bermoqchiman. Biz bu yerda ko'plab loyihalarni amalga oshirganmiz, lekin ulardan eng yirigi Olmaliq kom-metallurgiya kombinati bilan tashkil etilgan qo'shma korxonadir. Uni biz Germaniya investitsiya texnologiyasi deb nomladik. O'ylaymanki, kombinat bilan hamkorlik aloqalarimiz yanada kengayadi. Mazkur tadbir doirasida Germaniyaning savdo-sanoat palatasi tashqi savdo bo'yicha bosh ijrochi direktori, boshqaruv kengashi a'zosi Volker Traier boshchiligidagi delegatsiya Olmaliq kom-metallurgiya kombinatiga tashrif buyurdi. Delegatsiya tarkibida Germaniyaning savdo-sanoat palatasi a'zolari hamda yirik kompaniya vakillari, xususan Volk Porsche Technik, Kabel AG, Snyder Group Engineering, Consulting, Guten Papenburg va boshqa kompaniyalarning rahbarlari va ishbilarmonlari bo'lib, ular kombinat faoliyati bilan yaqindan tanishtirar. Mehmonlar dastlab Metallurg madaniyat saroyida kutib olindi va Olmaliq shahri hamda kombinat tarixi, tarkibidagi korxona tashkilotlarining ishlab chiqarish texnologiyasi aks etgan muzeydagi ko'rgazmalar bilan tanishtirildi. Bundan tashqari kombinatning erishgan natijalari hamda kelajakdagi istiqbolli rejalariga bag'ishlangan videofilm ham namoyish etildi. Shuningdek, delegatsiya a'zolari Qalmoqir koni va markaziy ta'mirlash mexanika zavodidagi jarayonlarni ko'zdan kechirishdi. Die Deutsche Industrie- und Handelskammer hat 79 Mitglieder in Deutschland. Bizning savdo-sanoat palatamizning vakolatxonalari soni juda ko'p. Germaniyada 3 milliondan ortiq a'zolarimiz bor va ularni doimo qo'llab-quvvatlab kelamiz. Bundan tashqari 93 ta davlatda vakolatxonalarimiz mavjud. Ularning orasida 3000 dan ortiq qo'shma korxonalarimiz bor. Yirik sanoat korxonasi bo'lgan Olmaliq kom-metallurgiya kombinatiga kelishimizdan maqsad hamkorlikni yo'lga qo'yish. Xabaringiz bo'lsa, bugungi kunda Germaniyada juda katta o'zgarishlar bo'lmoqda. Ayniqsa yashil energiyaga o'tish to'g'risida ko'p gapirilyapti. Bugungi kunda ishlab chiqarilayotgan poyezdlar, avtomashinalar hammasining ananaviy dvigatellarini o'rniga zamonaviy texnologiyalarni qo'llashimiz shart. Bu texnologiyalarni qo'llashimiz uchun bizga resurslar kerak. Afsuski, resurslar mis va noyob metallarga Germaniyada ehtiyoj juda katta. Shu sababli ham biz boshqa davlatlar bilan, shuningdek kombinat bilan ham manfaatli hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ymoqchimiz. O'zbekistonga qiziq bo'ladigan mavzulardan biri bu yuqori samaradorlikka ega yangi va zamonaviy uskunalardir. Biz ularni qanday ishlatishni o'rgatishga ham tayyormiz. Kombinatning porloq kelajagi namoyon. Bu aniq, sababi sizlardagi resurslarga butun dunyoda talab juda yuqori. Bozordagi narxni hisobga oladigan bo'lsak, bu O'zbekistonga katta mablag' olib keladi. Ma'lumot uchun, Olmaliq kom-metallurgiya kombinati hamda Germaniya davlatining yetakchi kompaniyalari bilan bir qator yo'nalishlarda o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalari o'rnatilgan. Jumladan, Chirchiq shahrida kombinat va Volk Porsche texnik kompaniyasi bilan Deutsche IT AG qo'shma korxonasi tashkil etilgan. Bundan tashqari, kombinat va Germaniyaning Freiberg texnika universiteti konchilik akademiyasi hamda Günther Papenburg konserni o'rtasida kadrlar tayyorlash bo'yicha hamkorlik aloqalari ham yo'lga qo'yilgan.
Ya, wir sind ja als Firma Papburg mit dem AGMK. Olmaliq kon metallurgiya kombinati bilan uzoq yillardan buyon hamkorlik qilib kelamiz. O'zbekistonga har kelganimda yoshlarni o'qitish va ishchi xodimlarning malakasini oshirish yo'nalishida muzokaralar olib borar edik. Bugun ham bu borada fikr almashdik va bir to'xtamga kelish bo'yicha kelishib oldik. Mening nazarimda kombinat oldinga qadam tashlamoqda. Buni turli yo'nalishlarda ham ko'rishimiz mumkin. Ishlab chiqarish, ta'lim, yangi texnologiyalarni joriy qilish. Bundan tashqari kombinat sanoat sohasida atmosferaga ajralib chiqadigan SO2 gazlarini ushlab qolishga ham alohida ahamiyat qaratmoqda. Bu Germaniya uchun juda muhim, xususan bizning korxonamiz ham bu narsaga juda katta e'tibor qaratadi. Shorinda ta'kidlab o'tish joizki, joriy yilning may oyida Olmaliq kon metallurgiya kombinati va Germaniya kompaniyalari o'rtasida qiymati 1.4 milliard yevrodan ziyod shartnomalar imzolangan. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, bu kabi uchrashuvlar nafaqat manfaatli, balki iqtisodiy barqarorlikni ham ta'minlab, kombinatning jahon bozoridagi mavqeini yanada oshirishga xizmat qiladi.